Belarusning qator yirik shaharlari ko'chalariga namoyishchilar chiqdilar. Prezident Lukashenkoga ket, 26 yillik prezidentlik yetar deyishdi. Poytaxt Minskda namoyishchilarga qarshi shovqin granatalari, rezina o'qlar va suv to'plari ishga solindi. Militsiya protestchilarga shafqatsiz kuch qo'lladi. O'zgarish istagan belaruslarning oldin kuzatilmagan faolligini ko'rish mumkin edi. Lukashenkoning yana g'alaba qozonishiga ishonchi komil edi. U Svetlana Tixanovskayani raqib hisoblamasligini aytdi. Bu insonni men o'zimning raqibim deb ko'rmayman. Uning o'zi tan oldi. Nima qilayotganini o'zi ham bilmasligini, dedi Lukashenko. 37 yoshli muxolif nomzod Svetlana Tixanovskayaning saylovoldi kampaniyalari kuchli dastakka ega bo'lganini ko'rish mumkin edi. U muxolifatchi eri qamoqqa olingani ortidan prezidentlik saylovidagi kurashga qaror qilgan. Что мы уже победили, потому что мы победили свой страх. Biz g'alaba qildik, chunki biz o'z qo'rquvimizni, befarqlikni yengdik. Men ko'rib turibman. Ko'pchilik biz bilan, dedi Tixanovskaya. If they do not muster at least 100,000, then I'm afraid. Agar Tixanovskaya dastaklovchilarining soni yana katta sonda bo'lib turmasa, Lukashenko muxolifatni bostiradi va o'zining 6-chi prezidentlik muddatini davom ettiradi, dedi siyosiy tahlilchi Peter Zalmayev. Belarusda tunda 3000 ga yaqin kishi hibsga olingani, o'nlab odamlar jarohatlangani xabar qilindi. Hukumat hamma narsa nazorat ostida ekanini aytmoqda.